Azizler, Adem-i Zat cisim ve ruhtan ibaret. İnsanın cismi Allah-u Teala tarafından layıkarıp öz kolu bilen yaratken sapalıge uçagen nasip ogen. Kur'an-ı Kerim ana şunda vasip kıladı. İnsanın cismi şu, tanesi bedeni şu, toprağdan layıkarırgen, layıdan şekil yesegen, şekil katıp çekse avaz çıkaradıgan sapal terzige kigen. Ana beden şu. Ana şu bedenge Allah-u Teala öz ruhudan can tüflegenden keyin onu tanesi kımırlar onundan turgan. Ana insanın mahiyeti canıdan ibaret. Kalbiden, ruhudan ibaret. Allah'ın yuvaradigan peygamberleri, düşüradigan kitapları, buyuradigan buyrukları aynen o şey ruhke kalbge karatırgan. Tanegemez. Ana şunu hakikatini biz bilişimiz gerek. İslam dini insanın cismini, tanesini terbiyeleş, sağlam tutuş, bemorliklerden davolashga itibar berganidek, insanın kalbini ham terbiyeleş, poklash, sağlam tutuş, bemor bo'lib qolsa davolashini yo'lga qo'ygan. Ana biz tanani, badanni, jismni muomalasini qilyapmiz hozirgacha. Lekin qalbni, ruhni, nafsni davosi sog'mi, sog'masmi, kasalmi, kasal bo'lsa qandoq ekanligini hali uncha bilganimiz yo'q. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda nafsimizni, qalbimizni, ruhimizni poklashga amr qilgan. Hozir imomlarimiz xutbaning farzini o'qiganimizda birinchi rakatda Rasuli Akram alayhissalotu vassalomning vazifalarini bayon qiluvchi oyat karimani o'qidilar. Va yuzakkihim va yuallimuhum dedi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomni, Muhammad alayhissalotu vassalomni va o'kishidan oldin o'tgan barcha payg'ambarlarni asosiy vazifalaridan biri insonlarni qalbini tazkiya qilish, poklash, tarbiya qilish, bemorliklardan davolash vazifasi bo'lgan. Payg'ambar alayhissalotu vassalomlarning barchalari qalblarning tabiblari bo'lganlar. Ana Payg'ambar alayhissalotu vassalomlarning, Muhammad alayhissalotu vassalomning asosiy vazifalaridan biri demak, nafslarni tazkiya qilish, poklash. Tazkiya so'zi arab tilida ikki ma'noni o'z ichiga olgan. Birinchisi tozalash, poklash, ikkinchisi ziyoda qilish. Demak, qalbni poklash, tazkiya qilishga uringanda shu ikki narsa ko'zda tutiladi. Birinchidan qalbdagi nopokliklarni poklanadi, ikkinchidan qalbni maqomini kuchaytiriladi, ziyoda qilinadi. Ana shu ma'nodagi oyatlar, ya'ni inson qalbini poklashi lozimligi. Qalbini poklasa, demak yaxshi bo'lishi to'g'risida bir qancha oyatlar bor. Qad aflaha man tazakka va qad khaba man dassaha. Mana shu oyatlar va boshqa oyatlar. Ya'ni kimki nafsini pokizalasa, najot topibdi. Kimki nafsini iflos qilsa, tozalamasa, noumid bo'libdi. Demak, hamma narsa mana shuni atrofida aylanyapti. Shuning uchun biz bu haqiqatni nihoyatda yaxshi anglab yetishimiz kerak. Mana shunga e'tibor berishimiz kerak, asta-sekin o'rganmog'imiz lozim.